nima uchun yoshlarimiz bularni ertangi kunimiz deymiz? Mana shu yoshlar, men borman, mana sapchib chiqib, kerak bo'lsa men olaman zimmamga mas'uliyatni deb bolalar chiqsa agar joylarda. Bu mana bolalar. Agarki shunga qurbi yetmasa agar, men o'ylaymanki, vaqt bekor ketyapti bola, bolalarim, farzandlarim, sizlarga aytmoqchiman. Prezident sizlarga aytyapti. Sizlar mani suyanchim, tayanchim. Qo'rqmanglar, marrani katta qo'yinglar.